Malibu 2 mashinasini полный ходовой larni qilib beryapmiz, mana полный Merc ходовой qilib yig'ib beryapmiz. Nimalar qilyapti? Амортизатор katta перделка, перекачка li, oldi orqa сайлентблок li Mercedes bo'ladi. Orqa амортизатор чашка si ham Mercedes qilib beryapmiz. Oldi колодка larni Hardron firmasidan qilib beryapmiz. Xudo xohlasa, JM bilan bemalol raqobatlasha oladi, zo'r chiqyapti. Подушка lari ham ketib qolgan ekan, подушка larni ham qo'yib beryapmiz original JMdan. Mana katta перделка амортизатор mana bunaqa резьба li bo'ladi. Ko'pchilik Captiva амортизатор shundoq qo'yib qo'yadi deb o'ylayotgan, yo'q. Captiva амортизатор faqat ichida, sistemasi Captiva'niki bo'ladi. O'qi korpusi o'ziniki bo'ladi. Bu o'zini ko'rinishi. Keyin balki втулка lari plastmassaviy bo'ladi. Biza quyma rezinka, Spark orqa чулок втулка sidan foydalanib qo'yib beramiz. Keyin mana плавающий lari ham alishadi. Orqa кулак da mana плавающий lari bo'ladi. Bu g'irchillab, to'qillab ovoz beraveradi. Buni заводской dan qo'yib beramiz. Buni Renchkidan ham qo'ysa bo'ladi, akalar. Renchkini qo'ymasdan hozir бюджетный variant tanladilar akam, o'shaning uchun заводской dan qo'yib beramiz. Xudo xohlasa, mashina mana shu набор dan keyin katta bo'ladi, yumshoq bo'ladi yurishlari. Shunaqa xizmatlar uchun bemalol pastdagi nomerlarga aloqa chiqib kelsanglar bo'ladi. Malibu ikkisi жесткий bo'lib qiynalib yurgan akalarga jo'natib qo'ysanglar, mana shu набор yig'ib beramiz. Katta bo'ladi, akalarimiz mazza qilib yurishadi. Pastda nomer qoldiramiz.